Гематология сохасының айны пайты ең асоси вазифасы ахолге көрсатлы өткен гематологик хызмат сфатыны яхшылаш ва беморларге турли таминот дәрежесті ярдан беріштан ибарат. Шының үчін хазырда бутын дүниада долзар болып турген анкогематологик, яни оққан кесалігіні ташқыслаш ва давалашта ең юқары технологик усулларын қуллаш бойча Узбекистанның барча влоятларда ушбу методларны хайотке тәжірибаге татбық етеш режес түзілген. Бухара влоятыда хам бу турдаги беморларге көрсатлы өткен тіби хызмат сфаты кейінгі иллерді анча такомиллашты. Узбекистан Республика Яса соғлығыны сақылаш тізмінің рожландырыш концепциясы дойрасты ахолеге құлай васфатли, бірлемчі тест бей ярдам хамда ұқсаслаштырген ярдам көрсатышты қатар ішлер амалге ашарылмақты. Шубылан бірге гематологик, онкологик ва бошқа даваланышы қиын болген кесаліклерге чәлінген бемор болеларге тіби ярдам көрсатыш. Ушбу кесаліклер профилактикасын күчәйтіріш ва оларыны келтіріп чықаручы омылларының алдын алыш бүгінгі күнді ахоле саламатлигіні мұхафаза қылышның долзарп масалалардан бірі болып келмақты. Markazda tashkil qilingan onkogematologiya bo'limi hozirgi kunda viloyatdagi 0-18 yoshga qon va qon yaratuvchi a'zolar kasalliklariga chalingan bemorlarga ixtisoslashtirilgan tibbiy xizmat ko'rsatadi. Shular qatorida hozirgacha mana oxirgi 2021 yilni olib ko'radigan bo'lsak, prezidentimizning tashabbuslari asosida onkogematologik kasalliklarga qulaylik sharoit yaratish maqsadida ushbu bo'limda ushbu kasalliklarni ota-onalar va bolalar uchun qulay sharoitlar yaratilgan va dori-darmonlar barchasi budjetdan ondan qoplab berilyapti. Shuni inobatga olganda oldingi yillarga nisbatan 50%ga respublika klinikalariga ushbu tashxisni tasdiqlash va davolatish uchun boradigan fuqarolar qatnovi kamaygan. Bu esa fuqarolarga qulaylik yaratish hamda ularga ortiqcha sarf xarajatlarni oldini olish maqsadida qilingan ishlar bo'ladi. Buxoro viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga muvofiq onkogematologiya bo'limi tashkil etilgan bo'lib, 0 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan qon yaratish tizimining 10 turdagi kasalliklar nazologiyasi bilan kasallangan bemor bolalarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatiladi. Mazkur bo'limda yiliga 1000dan ortiq bemorlarning salomatligi tiklanmoqda. Bugungi kunda nazoratda bo'lgan 91 nafar o'tkir leykoz bilan kasallangan bemorlarning 55 nafari Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tasdiqlangan standartlar asosida kimyoterapiya kurs davolarini tugatib, bugungi kunda kasallikning klinika gematologik remissiya davridadir. Qolgan 36 nafari davo muolajalarini davom ettirmoqda. Mana bir yildan beri o'g'lim lecheniyalarni olyapti, kimyoterapiya usulida davolanib kelmoqdamiz. Xudoga shukur, oldingidan o'g'limni ancha ahvoli yaxshi. Bolamda qilinayotgan dori darmonlar bo'limda bor, hammasi bepul shu balnitsa tomonidan berilyapti bizlarga. Ushbu bo'limda onkogematologik va boshqa davolanishi qiyin bo'lgan kasalliklarga chalingan bemor bolalarning davolanishi uchun ijtimoiy ahamiyatga ega va muruvvat yordam yo'li bilan 414,522,000 so'mlik qon ivish faktorlari, 107,674,000 so'mlik immunostimulyatorlar va sitostatik dori vositalari ta'minlandi. Antik davrdan boshlab psixologik bilimlar falsafa va tibbiyot fanlari negizida rivojlanib kelgan. O'rta asrlarda psixikaga nisbatan har xil ko'rinishdagi g'ayritabiiy qarashlar hukmronlik qildi. Shu tufayli psixologik bilimlar rivojlanmay qoldi. Ammo ba'zi faylasuflar va shifokorlar o'z asarlarida bu sohada olg'a qadam qo'ydilar. Inson xususiyatlari to'g'risidagi ma'lumotlar qadimiy qo'lyozmalar, yodgorliklarda ham o'z aksini topa boshladi. Turli mamlakatlarda va shaharlarda tuzilgan akademiyalarda psixologiya yuzasidan tinglovchilarga saboq berildi. Hozirgi zamon psixologiyasi ko'p tarmoqli psixologik bilimlar tizimidan iborat fan hisoblanib, o'zining tadqiqot predmetiga ega bo'lgan ko'plab sohalardan tashkil topgan. Psixologiya hozirda sanoatda, jamiyat boshqaruvida, ta'lim tizimida, sog'liqni saqlash, madaniyat, sport, transport, radio, televiziya va boshqa tizimlarda muhim masalalarni hal qilishda faol ishtirok qilmoqda. Psixologiya erishgan yutuqlari shaxs imkoniyatlarini ro'yobga chiqarish va ularni harakatga keltirishda alohida ahamiyat kasb qilmoqda hamda shu asnoda mehnat samaradorligini oshirishga ta'sir o'tkazmoqda. Buxoro davlat universitetida ham bu borada tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan bo'lib, muntazam ravishda turli psixologik treninglar tashkil etilib kelinadi. Jumladan, rektorning universitet pedagog xodimlari hamda talaba yoshlari o'rtasidagi ijtimoiy-ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash to'g'risidagi buyruq ijrosini ta'minlash maqsadida psixologiya kafedrasi professor-o'qituvchilari va viloyatdagi faoliyat olib borayotgan psixologik markaz trenerlari ishtirokida universitet faollar zalida psixologik konsultatsiya va psixotrening dasturi bo'lib o'tdi. Viloyatimizda faoliyat yurgizayotgan psixologlar bilan birgalikda bugun psixologik
консультация ташкил эткенбиз. Демек, психологик консультациямизда талаба ёшларда маънавий рухий барқарорлик таъминлаш, шу билан бирга уларга психологик хизмат кўрсатишдан иборат ҳисобланади. Бугунги тадбиримиз 3 та қисмдан иборат бўлиб, биринчиси мотивасион юнолишда давом этса, икинчиси назарий ва учинчиси амалий қисмдан иборат ҳисобланади. Бугунги кунга амалга оширилган ишларимиз натижа сифатида талаба ёшларнинг муаммолари бартараф этилади, уларга ёрдам кўрсатилади, шу билан бирга психологик хизмат кўрсатилади. Бугунги талабаларнинг кайфиятини кўтариш мақсадида турли туман психологик тренинглар ўтказилади. Мазкур тадбирни ўтказишдан кўзланган яна бир асосий мақсад талаба ёшлар ўртасида ижтимоий психологик муҳит барқарорлигини таъминлаш. Шунингдек, талабаларнинг психологик хусусиятларини ривожлантириш, интеллектуал салоҳиятини ошириш ва уларга психологик хизмат кўрсатишдан иборат. Ушбу тадбир доирасида малакали тренерлар томонидан психологик тренинглар ва мастер-класслар ўтказилиб, талаба ёшларнинг қизғин савол-жавоблари тренинг машғулотларини кўтаринки кайфиятда ўтишини таъминлади. Yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda 1-sinf o'quvchilariga berilgan alifbek kitoblari mutlaqo sifatsiz degan ayrim videolar tarqaldi va biz vaziyatni o'rganish maqsadida viloyatning bir nechta shahar va tumanlardagi umumta'lim maktablarida bo'ldik. Videolarda keltirilgan holatlarda 1-sinf o'quvchilarining joriy yilgi alifbek kitoblari sifat jihatdan talabga javob bermasligi Buxoro viloyatining Jondor tumanidagi ayrim maktablar misolida aks ettirilgan. Biz holatni viloyatning boshqa tumanlari va shahar maktablarida ham o'rgandik. Biz Buxoro tumanidagi 22-chi umumta'lim maktabidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda o'quvchilarning qo'lida bo'lgan alifbek kitoblarini 90% dan ortiqrog'i mana shunday yaxshi holatda saqlangan. Bunga albatta o'qituvchimiz va ota-onalarimizni e'tibori samarasi deb o'ylaymiz. Chindan ham tasodifiy tanlangan sinflarga kirib, alifbek kitobining holatini o'rganganimizda aksariyat ota-onalarning e'tibori o'qituvchilarning sa'y-harakatlari bilan bolajonlar qo'ldagi kitoblar yaxshi holatdaligi, ayniqsa muqovalangan sahifalovchi maxsus jihozlar bo'lgan kitoblar aslicha saqlanganini ko'rdik. Avvalambor kitob saqlash ikki tomonlama bo'ladi. Nafaqat o'qituvchi, balki ota-ona ham kitobga e'tibor berishi kerak. Ya'ni mana bu demak o'quvchim ota-onasi juda ham e'tiborli kitobni mana muqova qilingan bo'lsa kitob yaxshi saqlanadi. Hech qanaqa unaqa o'chirg'ich bilan o'chirganda yoki qo'l tekkizganda hech qanaqa bunaqa holatni men kuzatmadim darslikka. Darslik juda sifatli nashr etilgan. Albatta, o'rganishlarimiz davomida boshlang'ich ta'lim o'qituvchilari alifbek kitobidagi ayrim kamchiliklar borasida ham o'z fikrlarini bildirib o'tishdi. Kitob mualliflari ayrim takliflarimizni inobatga olishlarini so'rardik, deyishdi ular. Oldingi yillarga bizga berilgan bosma harflar, yozma harflar ko'rsatilmagan edi. Ana bular ko'rsatilgan. Faqat bolajonlarimizga bir ozgina qiyinchilik tug'diradigan tomoni shuki, ana bizga o'tilmagan harflardan she'rlar, matnlar tuzilgan. Bular o'qiyotgan paytda bu qaysi harf, bu qaysi tovush deb bizga savollar beradi. Biz o'qishni aytib ketishimiz mumkin bolalarga. Ular tezgina o'rganib oladi, lekin bizning ana bir asosiy maqsadlarimizdan biri o'tilgan harflardan ular yozma harfga aylantirib ko'chirish kerak. Ko'chiruv diktallar olishimiz kerak. Ana bunda bolalarga juda ham qiyinchilik tug'diryapti. O'sha harflarni tushunmaganligi sababli. Shu mualliflarimiz shunga birozgina e'tibor berib, shu maktabda ishlayotgan tajribali ustozlar bilan muloqot qilib, yana bir qaytib ko'rib chiqsalar, shu kitobni juda yaxshi bo'ladi. Sifati borasida nima deya olasiz? Sifati juda ajoyib berilgan. Bolajonlarimiz ana kitoblarni ana ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli saqlayaptilar. Shu bolalarga biz kitoblarni toza ushlashni uni iflos qilmaslikni, yirtmaslikni shu paytdan biz o'rgatib borishimiz kerak. Bolalarga agar shu narsani singdirib borsak, kelajakda o'zidan o'zi olgan kitoblarni, 1-sinf kitoblari 1 yillik, ana 2-sinf kitoblari 2 yillik, 3 yillik beriladi. Ularni asrab o'qishga harakat qiladilar bolajonlarimiz. Umuman olganda alifbek kitobi yorqin ranglari, qiziqarli o'yinlari va bosh qotirmalarga boyligi bilan bolajonlarga manzur bo'lmoqda. Ushbu o'rinda alohida ta'kidlash kerakki, joriy o'quv yilida nashr etilgan alifbek kitobi uchun ishlatilgan bo'yoqlarning nafaqat sifatli, balki bola salomatligi uchun xavfsiz bo'lishiga ham e'tibor qaratilgan. Alifbek kitobda rang-barang yorqin suratlar, katta-katta yozuvli harflar, alifbekdagi harflarni ustozim menga o'qishni o'rgatdilar. Menga alifbek kitobi yoqadi. Uning rasmlari chiroyli, ranglari chiroyli, harflari ko'rinadigan alifbek kitobini toza, ozoda saqlash kerak. Kitob insonning hayoti davomidagi hamrohi, sadoqatli do'sti ekanini bu bolakaylar hali u qadar teran anglashmas. Biroq bolalarimizga bugundan boshlab kitobni sevish va uni eng qimmatbaho boylik singari asrab-avaylashga o'rgatib borsak, har qanday kitob durdona asarga aylanadi va yillar davomida sevimli o'quvchisiga xizmat qiladi.
Abu Ali ibn Sino nomidagi Qorakul jamoat salomatligi texnikumida o'quvchilarga yuqori malakali va o'z sohasi bo'yicha yetarli tajribaga ega bo'lgan 51 nafar pedagog xodimlar saboq berib kelmoqda. Texnikumda 39 ta o'quv xonalari, sportzal va 14 mingdan ortiq kitob fondiga ega bo'lgan axborot resurs markazi mavjud. 120 o'rinli oshxona, 220 o'rinli talabalar turar joyi va 120 o'rinli faollar zaliga ega. Texnikum xalqaro tasniflagichning 5-chi darajasiga mos keluvchi ta'lim dasturlari asosida oliy ta'lim tizimi bilan integratsiyalashgan o'rta maxsus professional ta'lim bosqichida kadrlar tayyorlaydigan Buxoro davlat tibbiyot instituti huzurida faoliyat yuritadigan ta'lim muassasasi hisoblanadi. Kuni kecha Qorako'l Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi, Buxoro davlat tibbiyot instituti, Buxoro davlat universiteti, Buxoro viloyat kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish hududiy boshqarmasi Buxoro viloyatidagi Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumlarining direktorlari va direktor o'rinbosarlari hamda o'qituvchilar uchun professional ta'lim muassasalarida o'quv tarbiya jarayonining sifat va samaradorligini oshirish mavzusida hududiy o'quv amaliy seminar o'tkazildi. Buxoro viloyati kasbiy ta'limni rivojlantirish va muvofiqlashtirish hududiy boshqarmasi boshlig'i seminarni ochib berib, seminar ishtirokchilariga bugungi kunda professional ta'lim muassasalarida o'quv tarbiya jarayonining sifat va samaradorligini oshirish to'g'risida so'zladi. Shuningdek, shu kuni bir qator mutaxassislar, professor o'qituvchilar tomonidan sog'liqni saqlash sohasidagi kadrlarni tayyorlash va bilim salohiyatini oshirish, o'qituvchi faoliyatida pedagogik texnologiya va mahorat mavzularida ma'ruzalar tinglandi. Amaliy mashg'ulotlarda o'qituvchilar tomonidan erishilgan yutuqlar va kamchiliklar muhokama qilindi. O'quv amaliy seminar bo'yicha fikr va mulohazalar, o'qituvchilar tomonidan talablar, takliflar, seminarning dolzarbligi, ahamiyati to'g'risida seminar ishtirokchilari va texnikum o'qituvchilari o'rtasida fikrlar almashinuvi, savol-javoblar hamda bahs-munozaralar bo'lib o'tdi. Vobkent tumanida tadbirkorlik faoliyatiga ilk marta asos solingan desa ham bo'ladi. Shirin nomi bilan mashhur manzil aholisi o'z hunari ortidan kun ko'radi. Shahardan ancha olisda bo'lgani uchun qishda isinish maqsadida bu yerliklar bo'yradan foydalanadi. Shu sababli bo'lsa kerak, hatto bo'yraboflar mahallasi ham bor. Hamma orzu-havasini shuni ketdan qilganmiz. Bolalarimiz ham shunday ekan, biz ham ana shu traditsiyani davom ettirib hozirgacha kelyapmiz. Bizdan qolgan ballarimiz ham, hozirgi nevaralarimiz ham mana shu maktabdan kelib ham shu ish bilan band. Bizga ishsiz yo'q. 90% odam ish bilan ta'minlangan desam xato bo'lmaydi. Birgina bu emas, o'rikning qoqisi va donagi ham shu qishloq ayollarining mehnati sabab bozor yuzini ko'radi. Oldin cho'qamiz, keyin qaynatamiz, qurigandan keyin qozonni 4 pachka tuz solamiz, tuzni yaxshilab namini ketkizamiz, keyin shu yerda qaynagan sho'rakni solamiz, qovuramiz. Qovurilgandan keyin buni pösti, mamnaqa pösti ketish kerak. Mamnaqa pösti ketish kerak. Qizoradi, keyin mazali bo'ladi. Necha kunda tayyor bo'ladi sho'rva? Bir kunda. Bir kunda shuncha ish qilinadi, nima? Necha yildan beri shug'ullanasiz? 16 yildan beri. Qancha daromad topyapsiz, sir bo'lmasa? 100 kilodan 500 ming daromad tushadi. Xo'jayinim, men, qaynonam, qaynotamlar, qaynakamlar hamma shug'ullanadi. Demak, bir kunda qancha dona shirak qilib bera olasizlar? Bir kunda 100 kilo qilib bera olamiz. O'ziga xos shirmoy, patir va somsapazlar oilasi esa o'rtacha oyda 5-6 milliondan ortiq daromad topadi. Patir ham qilib sotaman, tuxum baraq qilib ham bozorga sotaman. Ertalab tulib, to'ylarga zakaz olaman 200 ta 400 tagacha. Tuxum baraq zakaz olaman. Samsa pishirib beraman to'ylarga 500 ta 400 tadan, donadan. O'zim kelinlar bilan qizlar keladi, pishirib sotamiz. Necha kishi xulanasizlar jami? 3 kishi. Ha, o'zim 2 ta kelinim. O'zimizni qilgan ayollar ro'zg'orga, o'g'illarniki ana uy solamiz, mashina oldik. Sigirlarimiz bor, sog'amiz. Sut sotamiz. Shu qishloq ahli ishimiz shuda. 15 ga yaqin hunar ommalashgan qishloqda endilikda 3 milliard so'm mablag' evaziga turistik obyekt tashkil etildi. Hunarmand ayollar sayyohlar uchun master-klass tashkil etishmoqda. Taassurotlarim bir olam. Non yopish, paxta yorish, donak tayyorlash va sut sog'ishni men faqat kinolarda ko'rar edim. Endilikda esa o'zimiz ham ana shunday hayotda yashab ko'rdik. Bu qishloq xuddi katta ishxonaga o'xshaydi. 15 dan ortiq hunarga ixtisoslashgan filiallarda ishchilar ishlab pul topadigandek go'yo. Hunarmandlik namunalaridan yarmarkalar ham tashkil etilishi rejalashtirilgan.